Go'dak eding murg'akkina, misli oppoq farishta, do'lasini berishganda hamshiralar parvona. Bola eding ilk bilimchun, bog'cha tomon chog'langan, joylar to'lgan bo'lsa hamki, zaviyadushi to'ymagan. Bolang maktab yoshga yetdi, yetaklab olib bording, kazo kazolar sinfiga hoji aka deb kiritding. O'qishiga kirmoq uchun sertifikat so'rashdi, sotib olib bermoq uchun 3000 ko'kat deyishdi. Shartta ko'zni yumib yana shum taqdirin belgila. Senga oqil dono emas, kerakdir dum-dum bola. Baholari tanish bilish, tanish bilish dtj. Axir sensiz bitmay qoldi sira bolangning ishi. Bir amallab tugattirding, o'qitdingda o'zingcha. Qo'lidagi diplomchi, qattiq qog'oz bir parcha. Ishga joylab qo'yding keyin, akaxon, ukaxon deb. Aytar o'g'ling bir betayin, paloncha o'g'liman deb. Ammo bir zum o'tmasdanoq eplay olmas ishini, derlar somonxonagacha buzoqning yugurgani. Oilasi ham dars ketadi, sekin asta yo'qlikdan. Bolang bo'mish bo'lib qolar, xorlikdan, ichkilikdan. Ey birodar, ko'zingni och, qadamingni o'ylab bos, korrupsiya balosidan bo'lgin va tamom xalos. Niyatingni to'g'ri qil bola tarbiyasida. Axir ular ertamiz-ku barhayot yo'limizda. Yangi O'zbekistonni quraylik birgalikda. Hur yurtimiz ertasi tiniq toza qalblarda.